Hayo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Muzolov kanali va men Muzaffar G'afurov. Bugungi videom sizlar bilan birgalikda Car Parking o'yinini o'ynaymiz. Xo'p, ishtirokchilar bugun qatnashganlar nikkini o'qiyman. Muzolov bu man ID'm mana do'stlar. Keyin Asko, keyin Player 480 qatnashganlar. Hozir zavodga boramiz. Nima bunaqa mashina oldim bilmayman. Xo'p, kartadan метка qo'yamiz. Так. Xo'sh, xo'sh. Mana do'stlar, ancha uzoqroqda ekan. Ular ham chiqishyaptimi? Bundoq haydagandek qilamiz. Ana odam qolib ketdi. Ha, yo'q, hech kim qolib ketmayapti. Ketdik do'stlar. Birinchi marta bunaqa ko'proq odam bilan olishim. Keyin do'stlar, 400 tadan 450 tacha bo'ldik. Uning uchun hammanglarga rahmat, hammanglarni hurmat qilaman. Xo'p, endi ideya qolmagancha hech kim qilmagan ideya menimcha do'stlar. O'zbeklardan Car Park o'ynaydiganlardan hech kim qilmagan. Xo'p, bu Mountain kartasida hozir ko'rsataman. Mana do'stlar, уже yaqin. Mana bu yerdan sekin kiramiz. O'p, urolmasdan asta. Bundoq qilib, вообще sekin tez bo'lib qoldi video deb o'ylashinglar mumkin. Ну, bilmadim. Endi bundoq qator bo'lib hammaga salom, Muzolovga obuna bo'linglar. To'ppa-to'g'ri do'stlar. Shu odam to'g'ri gap gapirdilar. 500 1 2 3. Bu pora paxta deb o'ylamanglar. Просто так yangi o'yinchi ekanlar. Turishi ham boplashyapti. Sekin yo sal nariroq qilib, o'p, mana bular to'g'rilab olishsa. Sal nariroq. Yo'q, men o'rtaga turishim kerak. Manimcha, yana bilmadim. Ha, mayli do'stlar. Bu yoqdan hit player nicknames. Bitta previewchaga rasm olib qo'yamiz. Yo, mana bular. To'g'ri turolmayapman. Shu парковка ham ish oladi, ey, vaqt oladi. Nima qilib? Ha, mashinani ham urdik. Rolls Royce qimmat mashinalardan do'stlar. Turing, iltimos. Bunaqa qilsak chipoq. Xo'p, do'stlar, bu zavod mana kartada qaranglar. Mana bu joyda bo'ladi. Xo'p, shu joyda mana bundoq to'yga chiqib ketiladi. Shu yoqga kelishinglar mumkin. Mana hozir dron bilan ham ko'rsataman. Mana bu yerda zavod qayerdan bildim? Mana bunaqa bo'ladi zavodlarda. Mana bu yoqda fura-muralar yo'q ekan, mana bu yerda fura прицеп bor ekan. Bilmadim bu nima tashiydi. Xo'p, shu do'stlar, men orienterslar uchun mana do'stlar, mana bu yoqda militsiya mashinasi, oddiy mashinalar, shunaqa joylar bor. Video qisqa bo'lib qoldi. Hammaga rahmat, hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Muzalov bo'ldi.